Bizda qaysor yigitlari, qirqor qariyasining yigitlari biroz dashnaga chiqib, ba'zi rasmiy ravojlar qadimdan borlarga shularni o'rtdan ketmas uchun biz ana shuni do'rabashdan yo qayta boshdan shuni boshladik. Ba'zi o'yinlarni qildilar, masalan, qachonlik to'g'ri. Va bildim narsa. Yo, ba'zi o'yinchoqlar degan o'yinlar qarab labara. Shularni qilib, biz aytdik shu qadimdan bobolarimizdan qolgan rasmiy ravojlar o'rtamizdan ketmasin deb har yili mana shu dashtaga chiqib, mana shu rasmiy ravojlarni bizda qo'lga olamiz. Qo'shilmasin.